bizni olloh yaratgan ya'ni bundan biroq bizni organizmni ham olloh yaratgan bizni organizmimiz nimani ko'taradi nimani ko'tarmaydi kallamiz nimani oladi nimani olmaydi tilimiz nimaga keladi nimaga kelmaydi shularni olloh biladi chunki o'zi yasagan o'zi yaratganda bizni shuning uchun kallamiz olmaydigan tilimiz kelmaydigan физический quvvatimiz yetmaydigan narsa buyurmagan bu degani o'n ikki yashar bola bemalol o'n to'rt o'n besh o'n yetti o'n sakkiz soat suv ovqat ichmasdan yura oladi yura oladi kim nima desa bekorlarda aytibdi yana qayta aytaman alloh taolo ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'zbekistonda rossiyada yaponiyada ramazon oyi qachon keladi va nechi soat bo'ladi va nechi gradus issiq bo'ladi buni olloh bu kunlarni yaratishdan oldin bilgan nimaga chunki kun gün, har kungi kunni olloh yaratadi bugun nechi gradus issiq bo'ladi nechi metr sekundiga tezlikda shamol bo'ladi qayerga yomg'ir yog'adi qayerqa yomg'ir yog'maydi qayerda yer qimmirlaydi qayerda yer yutadi buni hammasini olloh hal qiladi shuning uchun olloh bilgan bu narsalarni biladi shundan kelib chiqib olloh dinimizni shakllantirib bergan agar mobodo ba balog'atga yetgan go'dak e, balog'atga yetgan bola ro'za tutishga qodir bo'lmaganda qur'onda buni yoshi aytib qo'yilardi palon yoshdan tutsin degan bu degani shu aytilmadimi bemalol balog'atga yetgan bola ro'za tutishga layoqati bor физический quvvati yetadi shuni bilib olinglar shu